Video boshlandi. To'xta, to'xta, to'xta. Barchalaringizga assalomu alaykum, bolalar. Sizlar bilan bugun o'sha open case, lekin bu open case. Короче, bugun open case bo'lmaydi. Bugun men shashka o'ynamoqchiman. Bilsanglar, men bunaqa shashka o'ynaymiz bugun. Birinchi 5 ta kuchli o'yinchilar emas, bittasi bot, bittasi kuchli o'yinchilar bilan o'ynaymiz. Hammasini utamiz. Nimagaligini aytaymi? Man chunki shashkada zo'r o'ynayman-da. Просто bolalar o'zini maqtayapti demanglar. Bu beshtalasini ham utib chiqqanman man oldin. Mana bu. Agar kimga shu o'yin nomi kerak bo'lsa, bilmayman. Mana bu yerda shashka deb yozib qo'yibdi ekan. Mana shuni tepasida qaranglar, bolalar. Hozir kirasizlar, kuchli o'yinchi bo'lsanglar ham eng kuchlisini bosasizlar va bunaqa qiladi. U otlar yurmaydi. Umuman yurmaydi sizlarda. Menda yuryapti nimaga? Betni bajarishinglar kerak. Betni, betni, betni. Shu hammasini izma keyin bajarishingiz kerak. Tushundingiz degan umiddaman. O'ynayotganlar bo'lsa, layk bosib qo'ysin, obuna bo'lib qo'ysin. O'yinni boshlaymiz. Bizlar boshida bot bilan boshlaymiz, keyin ikkinchi bot bilan boshlaymiz, keyin o'rtancha bilan boshlaymiz. Professional bilan boshlaymiz. Chempion bilan o'ynaymiz. Kimmi? Bot bilan o'ynayapmiz, bot. Sizlarni aytib turaman. O'zingiz bot emasmiz o'zi boringlar. Bolalar, to'g'risini aytaymi? Man nimaga o'zimni bot demayman? Janjal. Chunki man уже shashkaga borganman. Shashkaga musobaqaga borganimda birinchi o'rinni olgandim. Bo'ldi, bir marta yutdik, endi средний. Средний bot. Uchinchiligi qiyinroq bo'lib o'tadi. Ye bala, mana bitta orqaga qaytarib yuboraychi. Shu yoqqa qo'yganimda nima bo'ladi? Shu yoqqa qo'ysam nima bo'ladi? Ha, bo'ldi, shunaqa qilib to'g'irlab olish kerak. Bo'lmasa вообще aytdim уже. Nima qilgan foydasi yo'q. Rozi emasman lekin bitta o'zimga. Xud yaratib berdi mana. 1, 2, damka. Bu endi bir damkadan qochib ham bilmaydilar bular. Duxi o'tirganlar 3 damkada. Pulim tugadi. Ye. Shu ol. Oldim men ham. Bo'ldi, средний. Yutqizganingga tan ol. Eldan o'tib. 3. No, bo'ldi. Bo'ldi, bolla, bo'ldi. Net, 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 net. Nechaga qilmaymiz hali? Nechaga deb yig'lab yuborishadi shunaqa qilib. Mana? Nima foydasi bor? Yutdim. Ikkinchi o'rinni ham. Endi uchinchi o'rin, ya'ni o'rtancha o'yinchini 2 soat o'ylansin. Bo'ldi, 3 boshlandi. Bolalar, sizlarga bir gap aytaymi? Aytaymi, aytmaymi? O'zinglar bilasizlar. Aytganim bo'la qolsin. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. Qo'shib yuboraman o'zini. Qaranglar, do'stlar, sizlarga orqaga qaytar, orqaga qaytar. Nima buni beradi? O'rnini sani kallasi ishlaydi unaga. Ishlaydi unaga. Ping pang bum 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 beraga. Ping pang bum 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 beraga. Ja. Короче, nima demoqchi edim? Taran taran. Bolalar, Ramazon oyi yaqinlashyapti. Yaqinlashyapti emas, o'zi Ramazon oyi bu yil. Sizlardan bitta-yu bitta iltimosim bor. Buni bajara olasizlarmi? Iltimos, obunachilar. 50 obunachi bo'laylik. 42 obunachi. Ana короче, tushungan tushundi. Ana deganimni. Короче, nima demoqchi edim? Puk beradi, puk qoladi, puk. Puk, puk. Ket. Puk, puk beradi. Puk oladi. Puk beraman. Puk qochaman. Oh my God! Shuncha Voy uning. Va uning. Va uning. Va uning. Va uning. Ey, so'yib oldim. Alashtirmaysizlar. La la amassiz yana amassiz yana amassiz yana ulan bilib o'rnini pashonlahi harom. Jon borish kerak edi. Bola, iltimos, 50 obunachi bo'laylik. Shu fevralning oxirigacha. Yana bitta gapmi aytaman deb esimdan chiqib ketib yotibdi. Bu gap bugun o'sha kun. Ya'ni o'sha kun deganimni sababi bugun Messi, Ronaldo tug'ilgan. Unaqasiga yozsam, unaqasiga yozsam qoladi. Bu oladi, buni oladi. Bunaqasiga yozsam bunaqa oladi, bunaqa oladi. To'xtanglar. Balada. Ding. Bola, iltimos. Please, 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 please. Bola, video davom etmoqda. Hozir buni beradigan bo'lsa, buni olsa. Kallangga quyog'im bo'sh. Buni beradigan bo'lsa, buni olarkan. Shunga biz buni bersak, qaytar, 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 otimni chiqarib beryapman senga. Anderson pas yana oasis yana ova. Qo'shiq aytgim kelib ketdi. Anderson pas yana o'rnini. Men ketdim bu yerdan. O'yin cho'kki o'ynayman. Cho'kki. Qachon shu video olishim buni? Yo'q, Qodirali bile. Xuyat qilibsizlar-yu, chuchvor. Shimonni dadasini, ukasini, tog'asini bolasi keldi bizni yonimizga. Yana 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 yana. Bolalar, bular bo'linglar. Shu qilig'ing yoqmaydi menga. Shu qilig'i yoqmaydi, ayniqsa ikkita o'tov bor. Yo'bbani. Nas divanas nas gera your life. Get this ya Instagram. Buf. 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 Души botvetçe. Me. Bizni ham kallamiz ishlaydi, faqat seniki emas. Dın dın dın. Help me please. Hello, how are you? Qosni. O'rtog'i, bir marta o'rtog'i. Qanaqasi? Bu nimasi bu? Вообще chiroyli-ku. Kelim. Ha, and I love you. Beringlar menga suv. Qanaqasi bu? Agar shuni yutamiz, chiqaman. Vaqt ko'p ketyapti. Oylar. Bolalar, please, please. Damage. 3ga 1 qoldi. O'rta yersan ham chiqarish haqqim yetadi. O'rta birsini net, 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 net. O'rta bittasini kesib qo'yamiz. Bir tishga. Yigit. Men senga aytaman, o'zingni bos. Unaqa qilma, bunaqa yurma. Ichma, chekma, shekka o'ssin. Mazangni qochiraman. O'ch. To'g'ri o't. Cho'ra o't bir martagina. To'g'ri o'tsang. Erkak deb bilmadim. Erkak qadrini. Qizima tvar. Obuna bo'ling, like bosing. 50 obunachi bo'laylik. 8 obuna qolgan. Please. Keyingi safar open case qilaymi? Narigi o'yinimni. Faqat pullar VIP bo'lmaydi, uni o'tirishga harakat qildim. O'tmadi. Shuning uchun xayr, sog' omon bo'ling.